Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Biz bugun million dollardagi xatolar kitobini ikkinchi xatosi bilan tanishib chiqamiz. O'z biznesining yakuniy maqsadini bilmaslik bu ikkinchi xato. Multfilmdan parcha. Alisa, endi qayerga yuray? O'rmon mushugi, qayerga bormoqchisan o'zi? Alisa, menga farqi yo'q, qayerga bo'lsa ham yetib borsam bo'ldi. O'rmon mushugi, unda qaysi tomonga yurishingni ham farqi yo'q, sen albatta qayergadir yetib borasan. Alisaning mo'jizalar mamlakatidagi sarguzashtlari. Luis Carroll. Hayotingizda nimanidir yaratmoqchi bo'lsangiz, doimo oxir-oqibat ko'rishni istagan natijangizni tasavvur qilishdan boshlaysiz. Harakatni ham xuddi shunga asosan qilasiz deb umid qilaman. Xonadon sotib olayotganda siz yashashni istagan hudud yoki tumanni xohish va imkoniyatingizdan kelib chiqib, uning o'lchami g'ishtdan yoki paneldanligini qurilganini tanlaysiz. Agar uni ipoteka olsangiz, qurbingiz yetadigan oylik summa qancha ekanini aniq bilasiz. Shunga asosan hisob-kitob qilib, bankdan qancha kredit olish kerakligini bilasiz. Xullas, sizda aniq yakuniy maqsad bor. Ma'lum ko'rsatkichlarga ega xonadon. Tasavvur qilaylik, siz yarim yildan so'ng dam olishga ketishga qaror qildingiz. Siz davlat, shahar, mehmonxona va uchish uchun aviakompaniyani tanlaysiz. Tanlayotgan paytda siz bir necha muhim omillarni hisobga olasiz. Sayohatga jami qancha pul sarflashga tayyorligingiz, shaharda yoki plyajda dam olmoqchiligingiz, bolalar bilan yoki ularsiz borishingiz, charter yoki oddiy reys. Oddiy reys bo'lsa to'g'ridan to'g'rimi yoki biror joy orqalimi? Natijada siz mustaqil yoki turizm agentligi yordamida belgilangan ko'rsatkichlar va mablag'ingiz bo'yicha sayohatingizni tiklashtira boshlaysiz. Bu ikki hayotiy misolning ikki o'xshashlik tomoni bor. Siz yakuniy maqsadni tasavvur qilgan holda o'zingiz uchun muhim ishni tashkillashtirasiz. Muhimi istalgan maqsadga erishish, xonadonni izlash yoki ta'tilni tashkillashtirish jarayoni emas. Ko'plab tadbirkorlar o'z kompaniyasining yakuniy maqsadini tasavvur qilmasdan boshlashlari meni hayratga soladi. Buning ustiga kompaniya qurish bu Tailandga sayohat buyurtma berish emas-ku. Biznesni qurish va rivojlantirish ko'p xarajatli ish. Kompaniyani qurish va rivojlantirish bilan shug'ullanganingizda siz sarflagan vaqtingiz, harakatlaringiz va kuchingizni biznesdan keladigan natijaga ayirboshlashgan bo'lasiz. Ko'plab tadbirkorlar o'z kompaniyasining yakuniy maqsadini tasavvur qilmasdan boshlashlari meni hayratga soladi. Ko'plab tadbirkorlar bir maqsad bilan o'z boshliqlaridan qutulish va mustaqil bo'lish uchun biznes boshlashadi. Bu ham maqsad. Ammo hal qiluvchi harakatlarni boshlashdan oldin o'zingiz uchun aniqlashtirib oling. Biznes sizga nima uchun kerak va biznes bilan shug'ullanib siz qanday hayot tarzini kechirmoqchisiz? Bir haftada qancha ishlaysiz va qancha ta'til olasiz? Mening xohishlarim ro'yobga chiqdi deya olishingiz uchun sizga bir oyda qancha daromad kerak? Sizda biznes g'oya bor va u sizga yoqadi deylik. Harakatni boshlang. Faqat kompaniyani qurishga otlanishdan oldin yuqoridagi savollarni o'zingizga berib ko'ring. Aks holda bir necha yil siz o'z balki muvaffaqiyatli biznesingizni tashkil qila olarsiz, ammo u sizga tashvish tug'diradi va malol keladi. Malol, misol uchun, men kompaniyasini ishchilari ko'p, vaqti va e'tiborini olib qo'yishi g'ashiga tegadigan tadbirkorlarni yetarlicha taniyman. Ular bilan muloqot yoki nazorat olib borilmasa, yo kompaniya daromadlari tushib ketadi, yo biror muammo yuzaga keladi. Egasi jahl bilan biznesimda hammasi yaxshi, faqat ishchilarni hisobga olmaganda deydi. Unda nega ishchilar va nazoratsiz yurmaydigan savdo kompaniyasini ochib olding deb savol bergin keladi kishi. Yaqindan qaraganda shu aniq bo'lardiki, korxona egasi sobiq boshliqlaridan ozodlik va iloji boricha kam muloqot istagan edi. Shunday ekan, endi uning kompaniyasi o'zining g'ashiga tegishiga ajablanmasa ham bo'ladi. Bunday vaziyatda ishchilar bilan muloqotga joriy maqsadga erishish vositasi sifatida qarashni yoki xodimlar bilan ishlashni yollanma direktorga topshirish taklif qilish mumkin. Aslida esa bu vaziyatning butunlay oldini olish mumkin edi. Buning uchun eng boshidan tadbirkorning asl maqsadini bilib, ularni hisobga olib biznes qurish kerak edi. Shunday qilib, ozgina vaqt sarflab quyidagi savollarga rostgo'ylik bilan javob bering. Menga o'zi xususiy biznes nega kerak?
kompaniyaning birinchi yildagi faoliyatidan biznesdan qancha shaxsiy daromad olishni istayman. Men biznesda muvaffaqiyatga erishganimni belgilovchi asosiy ko'rsatkich nima? Shaxsan men kompaniyada nima bilan shug'ullanishni istayman? Kompaniya faoliyatining birinchi yilida unga oyiga qancha vaqt sarflashga tayyorman? 3 yildan keyinchi? Biznesda nima qilishni bilish emas, nima qilmaslikni kerakligini bilish muhimdir. Endi siz biznes qurayotganingizda intilishingiz mumkin bo'lgan aniq namuna mavjud bo'ladi. Bozor va atrof-muhit sizga rivojlanish uchun ko'p sonli imkoniyatlar taqdim etadi. Sizda orzuyingizdagi kompaniya haqida aniq tushuncha va tasavvur borligi sababli siz mavjud takliflarni shu elakdan o'tkazib, faqat o'zingizga keragini olasiz, kerak bo'lmaganidan bosh tortasiz. Ofis va savdo markazlariga o'simliklar yetkazib beruvchi kompaniyamizni tashkil qilinishi vaqtida biz sherigim bilan kompaniyani 3 yildan so'ng qanday ko'rmoqchi ekanimizni qog'ozga aniq tushirdik. Bozorning qaysi segmentlarida ishlaymiz? Bizning mijozlarimiz kim? Qanday mijozlar bilan ishlaymiz? Xodimlar soni va aylanma mablag'lar borasida kutishlarimiz qancha? Hammasini xodimlar soni va aylanma mablag'larning ko'payishi kompaniya boshqaruvi uchun ko'proq vaqt talab qilishini tushunardik va buni xohlamasdik. Unga qurbimiz ham yetmas, chunki bizda juda ko'p e'tiborni talab qiladigan boshqa biznesimiz bor edi. Rivojlanishning birinchi yilida yana bir nechta yo'nalishlar ochdik. Landshaft dizayn va internet magazin orqali shaxsiy mijozlar bilan ishlash kabi. Biznesning o'sishi mendan ko'proq vaqt talab qilgan bo'lardi. Men esa bir haftada unga qancha vaqt sarflashga tayyorligimni aniq-taniq belgilab olgan edim. Har bir yangi yo'nalish bu qo'shimcha vaqt soatlar degani. Kompaniyaga buncha miqdorda vaqt sarflashim mening hayotiy rejalarimga mos kelmas edi. Shuning uchun kompaniya rivojlanishiga imkon tug'ilgan paytlarda men qilish yoki qilmaslik haqida o'ylab o'tirmasdim. Biznes maqsadlarimizga sodiq holda yangi imkoniyatlar va kompaniya rivojlanishiga yo'q deb dadil aytardik. Men juda ko'p qobiliyatli insonlar muvaffaqiyatli kompaniya tashkil qilganini, lekin kompaniya ularning ideal biznes haqidagi shaxsiy tasavvurlarini oqlamaganligini ko'p kuzatganman. Misol uchun, bittasi biznesni boshlayotganda ko'p ishlashni, lekin dam olish kunlarini oilasi bilan dala hovlida o'tkazishni, do'stlari bilan baliq tutishga borishni xohlagan. Endi esa biznes shunchalik katta va muvaffaqiyatliki, deyarli har dam olish kuni hududiy filiallarga uchib borib, mijozlar va sheriklar bilan gaplashib kelishga to'g'ri keladi. Natijada katta va muvaffaqiyatli biznesning mavjudligi ham uni qoniqtirmayapti. Bu mavzu bilan 27-bob biznes baxtli qiladi deb hisoblashda batafsil tanishing. Shuni yodda tutingki, hamma birday orzu qilgan biznesning o'zi yo'q. Uni siz o'zingiz uchun tuzishingiz kerak. Paydo bo'lib qolgan yaxshi vaziyat yoki duch kelgan imkoniyatlar oqimi ortidan quvib kelmang. Kompaniyani o'zingiz uchun va rejalaringiz bo'yicha tuzing. Harakatlar uchun ko'rsatmalar. Kompaniyadan olishni istagan oylik va yillik daromadingizni yozing. O'z biznesingizni boshqarish uchun haftada necha soat sarflashga tayyorligingizni yozing. Kompaniyani tashkil qilishdan oldin o'zingizga quyidagi savollarni bering. Men qanday kompaniya qurmoqchiman? Mening bu kompaniyamdan shaxsiy maqsadim nima? Bu kompaniyaga egalik qilib kelajakda qanday hayotni yashamoqchiman? Shu barcha savollarga javoblarni qog'ozga tushiring. Yilni yakunlayotganda, keyingi yilni rejalashtirayotganda biznesdagi maqsadlarni ko'rib chiqing va sayqallang. Shunday qilib bizning ikkinchi xatoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xohlasa, endi yana ertaga indinga 3-xatoni tashlaymiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, uzr.